Hürmetli dostlar, hazır ben uçlu joyda Nexa 3 kara avtomaşinası durdu. Ne kadar radar belgisi yok da radar umuman içeride belge koyulmagan, lekin bunlar mümkün mü kanında ya? Bana şuna sen bir soru bitişke yazım kıldık. Hayırda belge var. Bu halat boyunca hazır. Ana sizlere ko'rsataman. Tek. Yo'lda turibdi radar. Mana e'tibor qilamiz, mana qora. Nexa 3. Bu nimaga turganini hozir aniqlik kiritamiz. Nega ekan? Avtomatikki 170 aka. U uchun bir nima qilish shart? Yo'q, endi ismi familiyangizni men tanishtirib boring. Abdulla Begzotman. Guvohnomangizni bir ko'rsatingda. Abdullayev Bekzat ha? Ha, Sadullayev. Hozir bu bo'yicha boshqarmangizdan zapros qilamiz. Chunki bu yerda turish qanchalik qonunga mumkinmi, mumkin emasmi? Hozir ikki xil holatda keladi-da odam. 60 mi o'zi 70 mi deb. Bo'ldi, guvohnoma shunday ko'rsin bo'ldi. Men sizga yana qaytarib aytayapman. Sardor Sadullayev. Bu Bekzotjon, aha. Men yana qaytarib aytayapman. Shahar va shahar markazlarida, shaharchalarda 60 zinak qonun chiqqan. Tushunyapsizmi? O'shani shuni aytayapman. Siz yana men sizda hozir sizda turishingiz birinchidan ana bu yerda belgi turish kerak. 70 yoki 60 deb. Shunga qarasa yarasha harakatlanish kerak avtomashin. Asosda bering, o'sha belgi turish shart degan qayerda yozilgan? Men bilmaymanda. Men shuni bilmayman. Nega bilmaysiz? Yo, siz aytayapsiz-ku, men yangi ana o'ylab chiqibsiz-da, men bilmadim endi. Siz sudda hech radarlar belgilari qo'yilishi majbur deyilgan-ku, bilmaysizmi? Radar belgi ogohlantiruvchi belgi. Ha, qani o'sha ogohlantiruvchi belgi? Ogohlantiruvchi belgi qayerda turibdi? Hamma yo'lga qo'yib chiqish kerakmi? Albatta, albatta. Har necha metrga qo'yish kerak? Uni men bilmayman, sizlar bilan, sizlar nimaga yuribsizlar unda? Shuncha aholi kirish joyiga qo'yilgan aka, bo'ldi. Endi aholi aholi punktida necha metrga o'sha moslashgan o'sha joy? Qayer? O'sha necha metrga siz turgan rasta yana? Bir kilometr bor. 2 kilometrmi? 2 kilometr. Ha, rahmat. Siz 2 kilometrda beraqda turib, buni masofasini qayerdan bilasiz? Qaysi mashina qanday tezlikda kelayotganini? To'g'rimi? Qaysi mashina qanday tezlikda kelayotgan? Siz mana bu yerga 300 metrda aniqlaydi. 2 kilometrda aniqlanmaydi-ku. Yo, aniqlaydimi? Tushunmayapman savolingizni. Mana siz aytyapsiz, 2 kilometr narida pishiqot nimasi turibdi deyapsiz, belgisi. To'g'rimi? Demayapman. 522 sinak bor. Xo'p. Hop, aholi punkti yonida pishiqot bor. Men ko'rib kelyapman shu pishiqotni. Hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'tib ketdim. Keyin qaytib keldim. Nima uchun radar ogohlantiruvchi belgi turmasdan turib, bu yerda turibdi deb. Men sizga shu savol bilan murojaat qilyapman. Aka, men sizga yana tushuntirib aytayapman. Men zinak bo'yicha qo'yaman aka. Xo'p. Tushunyapsizmi? Aholi punktida 70 mo'ljallangan joyda 70 qo'yaman. 100 ga mo'ljallangan joyda 100 qo'yaman. Xo'p, men uningizga bir narsa demayapman. Siz mana siz bu yerda turibsiz, to'g'rimi? Sizda turganingizda ogohlantirish kerak. Bilasizmi, belgi qo'yib qo'yish kerak. Aka, ana kiritsa yo'q. Yo'q u yerda. Borib keling, men shu yoqdan kelayman ataylar. Aka. 522 znak bor. Qayerda turibdi? Bu boshda kirish 522. Hozir bu 3 km naridan aytyapsizmi? Endi ahvol punktda mana qarang, uy bor. Bu yoqcha necha kilometrda turibdi? Bu yerda yo'q. Bu yerda faqat mana nima? Garmoshka ehtiyot bo'ling degan joy bor. Yo'q, mana arkami nima? Yo'q, u yerda hech bola yo'q. O'sha yerda bo'lish kerak. Yo'q-da, men shu yoqdan kelyapman. O'shaning uchun to'xtadim. Agar 522 turgan bo'lganda siz aytgan, men ketaverardim darsi. Tushundingizmi? Men shuning uchun to'xtadim, bo'lmasa zarar emas. Ana u yerda bor haqiqatan, 3 km nariroqda. Bu kirish sinak. Ha, a siz butirib kelib turibsiz-ku hozir. İki tomonlama. Ha, rahmat. Ana shuning uchun aytayapman. Bu bo'yicha boshqarma boshlig'imizga jo'natamiz, zapros beramiz. Agar zinak 523 zinak, 22 zinak bu bo'lish kerak. Ha, shu yo'qlik uchun aytdim sizga. Yana aytayapman. Men ham ichki ishlarda ishlaganman, bilasiz. Pensionerlaringman. O'shaning uchun to'xtab o'tdim. Bo'lmasa zararlamas menga ham to'xtab. Men aytayapman, radar hech yerda belgi yo'q. Pishiqot yo'q bo'lsa. Radar belgi bilan siz zinakda ogohlantiruvchi belgi bo'lish kerak. To'xtab turing. Ogohlantiruvchi belgi qo'yiladi aka, hamma joyga qo'yiladi. Men sizga yana aytaman, hamma joyga qo'yishyapti. Men nima deganlaringiz u? Sizlarni avtomashinalarning turgan joyini belgilashi o'sha ogohlantiruvchi belgi turishi shart. Aka. Uni men oxirigacha eshitib oling. Mana shu joyda siz kelayotgan holatingizda
Men masalan kelyapman, ogohlantiruvchi belgi bo'lish kerak, radar turibdi degan. Va shuni ko'rib tezlikni pasaytiradi. Bir, siz aytgan boyagi 5:22 ingiz ham yo'q u. Nimaga asosan turibdi deyapman men. Bo'ldi, boshqa narsa sizdan so'ramayapman. Siz u yoqni ko'rmasdan to'g'risini aytaveringlar. Men to'g'ri u tarafni ko'rganim yo'q. Bu tarafni ko'rdim, shu yerga qo'ydim desangiz, u maqsadga muvofiq bo'ladi. İki tomon uryapti deb siz tushunyapsizmi? Siz hozir bu tarafta hozir siz sudga bersiz yutqizasiz-ku. Men ko'rganim yo'q unaqa belgi deb. Hozir sudga bersiz siz yutqizasiz-ku. Demak, bor. Agar 5:22 Bekzat, mayli. Men siz bilan tortish niyatim yo'q. Siz buni hozir men o'chiraman. Siz boringni ko'ringlar, keyin ayting. Ustoz, haqiqatan men xato qilmadim deysiz. Men tushundim. Agar mana bu boshqa men belgilangan qonun bo'yicha, belgilangan tartib bo'yicha turibman aka. Dislokatsiya bo'yicha kak bo'lib turibman. Sizni boshqa qiziqtiradigan savollar bo'lsa, men majburman faqat sizga xizmat guvohnomamni ko'rsatishga. Albatta, men sizni qolgan savollaringizni boshqarmangizga berib zapros qilib olaman. Men faqat sizga ogohlantiruvchi belgisiz turibsiz degan savolingizga, men savolimga javob kutdim. Siz menga savolimga javob bermadingiz. Ogohlantiruvchi belgi bo'lmasa, meni aybim emas, lekin 522 zinak bor deb. Yo'q, yo'q, yo'q. 522 o'qib prava olgan odam 522 demak, qo'rquv punkt ekan deb o'ylash kerak, aka. Endi yana men 522 zinak ko'rgan odam bo'ldi, demak bu aholi punkti ekan. Aholi punkti avtomatik 70. Agar shahar bo'ladigan bo'lsa, shahardagi shaharcha yo'q. Bu yerda 70 undan tashqari yura olmaydi ham. Ham yer gamrovshka bo'yapti. Endi bizlar yana aytayapman. Endi yana aytayapman. Bu tarafta belgi yo'q. Birinchidan. Ikkinchidan. Men sizlarni siz yo'l gapimni eshitdingiz. Ogohlantiruvchi anovi yo'q deyapman. Chalkashtiryapsiz aka. Menga konkretni yo'q. Ogohlantiruvchi radar znak yo'q deb aytdi. Ha, shunday. Radar znakingiz ham yo'q bu tarafta. И 522 ham yo'q. 522 bor aka. Radar znak bor yo'qligini ko'rsa. Endi mayli. Unisini men kelajakda ko'rib olamiz. Endi men sizni hozir men o'zim sizlarni xavfsizliklaringizni aytayapman. Mendan boshqa odamni oldida sharmanda bo'lib qolmanglar degan maqsadda gapiryapman. Tushundingizmi, Bekzodjon? Men o'zim ichki ishlardan chiqqanman. O'zim pensionerman. Hozir men o'tib ketib, mendan ko'rasiz, mana ko'ryapsizlar, har xil blogerlar bor, birov shantaj qiladi, birov boshqa qiladi. Unaqalarni ham ko'ryapmiz. Men hozir sizga qo'pollik qilayotganim yo'qmi? Muomala bilan o'zimni tanishtirib kelib so'rayapman. Ana endi sizga aytayapman. Mendan boshqa odam bo'lsa, sizni konkretni boshqacha tarmashib qoladi. O'shaning uchun ham bu sizlarning xavfsizliklaringiz uchun aytayapman. Oldin belgilarni ko'rib olib, ana undan keyin qisilaring. Vaalaykum assalom, barakallar. Kelishdikmi? U sizlarni gap maqsad sizlarni haligi bir nima deydi, olib chiqib, sharmanda qilish maqsadimiz yo'q. Sizlarni to'g'ri qonunda belgilangan holatda turishlari biz uchun ham foydali. Tushundilaringmi? Mana qarang aka, mana bolachadan ko'ryapsizmi? Uni 100% tushuntiribman, lekin obligatoriy ogohlantiruvchi belgi turish shart. Keyin u yerda pishoqot qilinmagan, hali yo'l oxiriga yetib bo'lmagan, lekin sizlar turibsizlar. Bu umuman noto'g'ri.